Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Barchangizni 21 mart yangilanish, yosharish bayrami bilan tabriklayman. Hammaga sog'lik, salomatlik, oilaviy tinchlik, xotirjamlik tilayman. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Barcha-barchalarga kirib kelgan go'zallik, nafosat bayrami Navruz olam bilan chin yurakdan tabriklayman. Xonadonlaringizga qut-baraka, tinchlik, xotirjamlik tilayman. Navruz olam muborak bo'lsin. Assalomu alaykum barchaga. Mana bugun Toshkent tibbiyot texnikumida o'zgacha shukuh bilan Navro'z bayramini nishonlamoqda. Shu fursatdan foydalanib, barcha ustozlarimizni yangilanish fasli kirib kelganidan chin qalbimdan muborakbod etaman. Va talabalarimizni ham o'qishlarda ulkan muvaffaqiyatlar tilab, barchaga bayram o'zgacha fayz olib kelishini tilab qolaman.